بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آيه روزاسنه tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salovatu durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, muborak Ramazon oyining avvalidan boshlab Ramazon oyi ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq sayqali oyidir deb nomlangan turkum suhbatlarimizni davom ettiramiz. Kechagi suhbatimizda murobata haqida, ya'ni nafsni Allohning to'atiga bog'lash, yaxshi xayriyat ishlariga bog'lash haqidagi suhbatni o'tkazib, murobatada bir necha maqomlar borligi, jumladan mushorata maqomi. Bunda aql bilan nafs ikkisi shartnoma tuzib, bu dunyo va oxirat saodat tijoratida sheriklik qilishi to'g'risida. Undan keyin muroqaba maqomi. Ya'niki Alloh subhanahu va taolo bandani doimiy ravishda kuzatib turishini his etish maqomi haqida. Ana undan keyin muhosaba maqomi haqida. Banda nafsini har kuni, har doim hisob-kitob qilib, qancha yaxshilik qildi, qancha yomonlik qildi, qancha foyda ko'rdi, qancha zarar ko'rdi, hisob-kitobini qilib turishi lozimligi to'g'risida. Undan keyin muoqaba maqomi to'g'risida. Ya'niki nafs xatoga yo'l qo'ysa, unga jazo berish qandoq bo'lishi to'g'risida. Undan keyin mujohada maqomi haqida. Ya'niki nafs bu dunyoda nuqsonga yo'l qo'ysa, unga qanday jarimalar solish haqida. Undan keyin muotaba maqomi haqida. Ya'niki inson o'zini nafsini doimiy ravishda tergab turishi lozimligi haqida gaplashdik. Bugun nafs pokligi mohiyati va unga bog'liq masalalar haqida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda ojizona bir suhbat o'tkazamiz. Nafs pokligi deganda insonni shirk va unga bog'liq barcha yomonliklardan qalbini poklash to'g'risidagi urinish to'g'risida so'z ketadi. Barcha yomonliklar borki qalbga o'rnashgan bo'lsa, shularni ketkizish, qalbni ana shu yomonliklar, kirliklar, nopokliklardan tozalash haqida so'z ketadi. Ana ularni maydalari juda ko'p, lekin eng ulkani Allohga shirk keltirish bo'ladi. Undan tozalaganning mahsuli tavhid va unga bog'liq narsalar bo'ladi. Ya'ni qalbda tavhid aqidasi o'rnashadi. Alloh taoloning muhabbatidan boshqa narsaga joy qolmaydi. Ana shunda nafs, qalb haqiqiy poklik nuqtasiga yetgan bo'ladi. Mana shu ma'noda biz so'zlashadigan bo'lsak, ruhiy tarbiya ustozlari bu ishni mohiyatini payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom hayotlaridagi eng mashhur voqealardan biri ifk hodisasi haqida tushgan oyati karimalardan olingan. Munofiqlar, islom dushmanlari boshqa jabhalarda musulmonlarga kuchlari yetmaganlaridan so'ng aynan axloqiy jabha, axloqiy sohani tanlab, mana shu yerda musulmonlarga zarba berish payidan fitna uyushtirganlar. Ular payg'ambar alayhissalotu vassalomning eng yaxshi ko'rgan ayollari Oysha onamizni haqida to'qima, yolg'on, bo'xton ayblov tarqatganlar. Ana shu ayblov
bir safardan qaytish chog'ida boshlangan bo'lsa, keyin bu gap tarqab, musulmonlardan ham, mu'minlardan ham bir qancha odamlar shu gapga, munofiqlarni gapiga qo'shilishgan. Har xil yomon gaplar tarqalgan. Ma'lum bir uddat o'tgandan keyin Alloh subhanahu va taolo Oysha onamizni pokliklarini e'lon qilib, Qur'oni Karimdan 10 ta oyatni nozil qilgan. Ana shunda poklash haqida haqiqiy oyatlar kelgan. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Walaula fadlun minallohi alaykum va rahmatuhu. Ma zaka minkum ahadun abadan, min ahadin abadan, walakinalloha yuzakki man yasha va huva as-sami'ul alim. Ana mu'minlarga xitob qilib aytadiki, Alloh taolo Allohning fazli bo'lmasa, marhamati bo'lmasa, rahmati bo'lmasa, sizlardan birortangiz poklana olmas edingiz. Biror kishi poklana olmas edi. Chunki tilingizni, o'zingizni, qalbingizni payg'ambar alayhisolatu vassalomning oilasiga qarshi gapirtirib bulg'ab qo'ygan edingiz. Bo'ladigan ish bo'lib bo'lgan edi. Lekin Alloh kimni xohlasa shuni poklaydi. U o'zi eshitib, bilib turuvchi zotdir. Ana shunda qilib Alloh taolo haligindek nopoklikka sazovor bo'lib qolgan kishilarni o'zi poklashni boshladi va keyin Hazrati Abu Bakrga o'xshagan kishilar qizlariga bo'lgan tuhmatdan ishtirok etgan Mustah ibn Asosa va boshqalarga beradigan xayrlarini man qilib qo'yganda ularni kechirishni buyurib yana oyat tushdi. Falyafu va yasfahu. Afu qilsinlar, o'tib yuborsinlar dedilar. Mana shu oyatlarning majmuasidan ulamolarimiz qalb pokligi uchun mohiyat bo'lgan qoidalarni ishlab chiqarishgan. Ana birinchisi shuni, qalbni pok bo'lishi uchun, ruhni tetik bo'lishi uchun, axloqni go'zal bo'lishi uchun eng avvalo Allohning yordami kerak. Allohning fazli bo'lishi kerak, rahmati bo'lishi kerak. Alloh o'zi yordam bermasa, bu ishda juda qiyin. Shuning uchun barcha ishlarga ham musulmon Allohga suyangan holda ish olib boradi. Lekin ayniqsa ruhiy tarbiyada, qalb pokligida, axloqni sayqallashida asosiy suyanchi Allohning fazli, Allohning rahmati, Allohning yordami bo'lishi kerak. Doimiy ravishda biror lahza boshqa yoqqa burilmasdan bu muhim ishda Allohning o'zining fazlini, rahmatini so'rab turish kerak. Birinchi narsa shu. Ikkinchisi kechirimli bo'lish kerak. Afv qilish kerak, o'tib yuborish kerak. Chunki har bir odamni katta kichik gapida kechirmasdan shuni ushab orqasidan yuraversa, albatta urush chiqadi, janjal chiqadi, qalb mag'or bosadi. Qalbning pokligi ketadi. Shuning uchun o'sha oyatlarga amal qilgan holda mu'min musulmon odam qalbim pok bo'lsin, ruhim baquvvat bo'lsin, axloqim go'zal bo'lsin desa, afuvni, kechiruvchi bo'lishni, mag'firat qilishni, o'ziga yomonlik qilganlarni o'tib yuborishni o'ziga bir sifat qilib olishi kerak. Uchinchi narsa, shaytonning nayrangidan, vasvasasidan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki o'sha oyatlarda shu gap aytilgan. Oysha onamizni bo'xtoniga qo'shilgan mu'min musulmonlarni shaytonning vasvasasiga uchganlaridan shuni qilganligi ta'kidlanadi va mu'minlarga shaytonning vasvasasidan ehtiyot bo'lish ta'kidlanadi. Shuning uchun ruhim yaxshi bo'lsin, qalbim pok bo'lsin, axloqim go'zal bo'lsin degan har bir mu'min musulmon banda shaytondan ehtiyot bo'lib uni vasvasaga ustiga uchmaslik harakatida shuni tadorikida bo'lishi kerak. To'rtinchi narsa, mu'min musulmonlar ichida fohisha gap so'zlar, harakatlar tarqalmasligi uchun harakatda bo'lishi kerak. O'sha oyatlar shuni aytadi.